Qordamda tahorat qilishda suvni tejab qilinsa, ba'zi hollarda suvni oqizib tahorat qilamiz. Tahorat odobi haqida ham gapirib o'tsangiz, Alloh rozi bo'lsin, deb oldindan rahmat debdilar. Darhaqiqat, muhtaram azizlar, tahoratda suvni tejashlik muhimdir. E'tibor bering. Suvni oqishi, ya'ni behuda oqishi isrofdir. Isrof esa haromdir. E'tibor bering. Suvni oqishi, behuda oqishi, biz iste'mol qilmayapmiz, foydalanmayapmiz. Shunday oqib turishi haromdir. Isrofdir chunki. Xudo ko'rsatmasin. Bo'laveradi, shuni oqizib qo'ysang bo'laveradi degan odam to'rt mazhabda dindan chiqib ketadi. Haromni halol deyapti u. Harom bu, harom. Isrof qilmagin degan. Lekin mumkin deyapti. Bu bo'laveradi deyapti. Shuning uchun bu jiddiy masala. Tahorat qilayotganimizda ibodat qilayotganimizni hisobga olaylik va ibodat paytida haromni aralashtirmaylik. Buni javobi shu bo'ladi. Qanaqa ibodat bilan harom bitta joydami? O'ylab ko'ring, aqlsizlik-ku. Ibodat bilan harom bitta joydami? Ikkovi bitta joyda bo'lmaydi. Demak, haromni olib tashlang. Demak, suvni to'xtating. Tejang. Buni o'ylang. Mumkin emas uni oqizib qo'ying. Hozirgi kunda viruslardan ham ko'proq avtoavariya sababli insonlarni bevaqt hayotdan ketayotganlarini kuzatyapmiz. Ularni ko'plari yo'l harakat qoidasiga amal qilmaganliklari sabab bo'lmoqda. Aytingchi, misol uchun men qarama qarshi, ya'ni встречныйга chiqib ketib o'z aybim bilan bir insonni o'limiga sabab bo'lsam, Alloh asasin, u insonni o'ldirgan bo'lamanmi? Qoraka, Alloh sizdan rozi bo'lsin. Deb muhtaram azizlar, dinimizni ta'limotlariga ko'ra yo'l harakat qonun qoidalariga amal qilishlik vojibdir. Kam gap emas bu. Vojibdir. Amal qilishlik savobdir, amal qilmaslik gunohdir, inkor etishlik og'ir gunohdir. Yoki e'tiqoddan, ataydan inkor etsa juda ham oqibati yomondir. Xo'p, nima demoqchimiz? Bexosdan birovni turtib yuborishlik shunaqa endi piyodalarni o'rtasida bo'ladi. Bu albatta qarsi ikki qo'ldan chiqadi debdi. Bir hodisani, voqeani yuzaga kelish uchun shu ikki tomonda shunaqa holatlar bo'ladi. Bundan Alloh asrasin. Aytmoqchimizki, yo'l harakati qonunlariga bo'ysunmasdan bir, ikkinchisi yana odamni turtib o'ldirganligi, birodarlar, uni albatta odamni qasddan o'ldirdi deb hisoblanmaydi. Uni to'g'ri tushunish kerak. U qarama-qarshi yurishi, strechniyga chiqishi va hokazo va hokazo, bu ishlar gunoh hisoblanadi. Biz nima demoqchimiz? Musulmonchilik qilyapsanmi? Aroqni harom deb bilyapsanmi? Zinoni harom deb bilyapsanmi? Qimorni harom deb bilyapsanmi? Yo'lni harakatini, qonunlarini buzishni harom deb bilgin. Shuni anglagin, tushungin. Yurolmaysizmi domla, sizni hamma taniydi qizilda. O'chir, jim o'tir. Birinchi domla to'xtash kerak, birinchi qizilda domla to'xtash kerak, birinchi. Siz mana yerdan o'tib ketavering. Nima taklif qilyapsan domlaga? Ana yerda navbatda odamlar turibdi. Domla, siz mana yerdan o'tib ketavering. U domla, u imom, u hammadan ko'rsatish kerak qanaqa tartibda turishni. Unaqa narsa taklif qila ko'rmagan, u menga haqorat. Domlaga, imomga haqorat u. O mo'minlar, birinchi biz bitta qoidani bilib olaylik. Yo'l hatti harakatlarini rioya qilishlik, uni qonunlariga, qoidalarga amal qilishlik vojibdir. Birinchi shu fikrga kelib olaylik. Birovni bexosdan o'ldirgani, uni xunini to'lash va hokazo, u masalada ikkinchi, uchinchi masala. Alloh asrasin. Albatta u birov bir pashshani bosaman deb chiqmas, axir unaqa niyatida bo'lmas, bundan Alloh asrasin. Hali bu haqida mavzular keladi. Yo'l hatti harakatlar haqida odoblar keladi. O'shanda jiddiy jiddiy gaplar bo'ladi inshaalloh. Shundan umid qilamiz.
Neticede ağırlı nerselerini yazgeller. Bazılar koça koyda turup bevel kılışadı. Ya ki hacat hanelerde hem turup bevel kılışadı. Şuna eğitip uçengiz deyip oruluk sağol verişken biraderler. Turup bevel kılmağlık kerahattır. Adapsızlıktır. İkinciden, turup bevul kılgende adabsızlıktan teşkarı ihtiyatsızlık, kabir azabıge sebep degen. Turup bevul kılışını. Saçırayt de bu. Üçüncüden, turup bevul kılgen adamın karnı kette uyup giderekken. Özden özden. Bu tecrübelerden ötken. Aytemiz ki, hacetini içide mi? Taşkarıda şu nerse bu kaladı mı? Şimdi şu biraderler oturup bevel kılınadı. Bu adaptır. Şimdi bu ne kadar geplerine cemaatini aldı da ağzımızı açışını ağlamazdık o. Lekin eğitmesek bu meydi. Kep kette adamlar şu yol çetide keçiresi bir hayvanatını isletedi onu adabı. Eşeylerini isletedi onu adabı. Bu Müslümançılıkka ait emez. Ha bu hatın halec var mı şimdi içinde? Oğul kız var. Aka uka apa singil bar. Şularını aldı da hemen aldı da tik durup bu yakışmazdır. Lekin biz haceti kegen adamı tanıkı tıkmaşımız bu insan bu. İnsanın haceti gelişi, insandan yel çıkışı bu tabiidir bu. Lekin oşanı adabı bilen bu işini tavsiye etmakçımız. Şu adabka raya kılmegellerini tanıkı tıkılı yapmış can braderler. Dililer ağrımasın. Domla, meni dedem içediler. Aralandım açıda çekili. İltimas cemaatten dualı verin. Cüde hem namaz okuşlarını hahleymen de iltimas ettiler. Bataramazlar. Ota bilen balanın örtesi de, bala bilen otasının örtesi de Domla türmeydi, Rabbim türedi. Ota bilen balanın ortası da, bala bilen otanın ortası da, Rabbim türedi. Bunun manası, bala otanı dua kıyanda, ota balanı dua kıyanda icabat buladı. Hiç kanaka, şeksiz, şübhetsiz. Bu meyqasa çi? Bu meyqasa? Mesela dua kıl yapman, otam içe uğradılar, mesela haram karış kılı uğradılar, namaz niyazgı yürmeydiler, vahakasa. Yine sabır yetin, birader. Bir tarihini oylayın, eslayın. Hazreti İbrahim aleyhissalatu vesselam'ın oteleri Müslümanlardan midiler? Hazreti Peygamberimiz Resulullah'ın oteleri ki. Bir günü bir sahabi. Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e şuna kadar bir sual verdiler. Ey Allah'ın Resulü, meni boqib katta qilgan onam qayerda hozir dedi. Olamdan o'tib ketgan bo'ladi uni onalari sahobiyni. Onang da uzoqda dedilar. Bir holat bo'lib qoldi. Oxir zamon payg'ambari onasini dovzoqda ekanligini xabarini berdilar. Bir holat bo'lib qoldi. Shunda haligi sahobiyga qarab Ibrohim alayhissalomning otalari meni ota-onam borgan joyga otangni borish, onangni borishga rozi emasmisan dedilar. Mo'min, o'ylab ko'rgin. Sani otang bunaqa ish qilib qo'yotgan bo'lsa, palonchining onasi bunaqa ish bo'layotgan bo'lsa, o'tgan as payg'ambarlarni ham bir eslab qo'ygin, sahobalarni bir o'ylab qo'ygin. Juda bu jiddiy masala bu. U gapirayotgan gapimiz jiddiy masala bu. Katta mavzu bu. İnşallah bu haqida gapiriladi inşallah. Bir o'rni keladi. Hidoyat Allohdandir. Alloh o'zi hidoyat qilsin hammani. Qashqadaryolikman deb ismlarini yozganlar salom berib, ustoz sizni va ahli jamoat duosiga muhtojman. Mani dadam juda ko'p ichadilar. Men shuni xohlardimki, juma namozlariga dadam bilan chiqishni deb iltimos qilganlar. Hozirgi gap braderler,
Bilmedim bu vaziyatni, bu zamonni, bu jamiyatni qaysi zamonga taqqos qilish mumkin, qaysi davrga o'xshatish mumkin. Lekin hozir shu davrda shunaqa holatlar uchrab turadi. O'g'il qizi toat ibodatga, din diyonat tomonga yuradi, ota-ona buni aksiga qarab yuradi. Bu holatlar bor, mavjud. Lekin bu yangilik emas. Bizni faqat bitta huquqimiz bor, bitta haqimiz bor. Namozda otamizni, onamizni hidoyatini so'rash haqimiz bor, huquqimiz bor. Ularni tarbiyalashga biz mas'ul emasmiz. Unga biz majbur emasmiz. U tarbiyalamoqchi bo'lganlarga Alloh quvvat bersin, kuch bersin. Faqat bir narsadan ehtiyot bo'lsinlar. O'sha ta'lim tarbiya berayotgan otalarga agar onalarga shu holatga o'tgan bo'lsalar, ehtiyot bo'lsinlar, dillarini og'ritmasinlar. Bizi tavsiyamiz shu. Bizi fikrimizda, bizi ongimizda, bizi e'tiqodimizda Hazreti Peygamberimiz Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin bir hadisleri daim yangirab turadi. Otan agar to'ng'iz bo'lsa boylab boq. Degan gaplari yangirab turadi. Qolganlarga ham aytamiz. To'ng'iz mastur otangiz. To'ng'iz mastur. Peygamberimiz Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadislerde mubolag'a bo'lmaydi. Agar to'ng'iz bo'lib qolsa boylab boqqin. To'ng'iz ayi. Shuning uchun ota haqida gap ketayotganda, ona haqida gap ketayotganda, ularni bu holatlari haqida gap ketayotganda ehtiyot bo'lib yondash kerak bo'ladi. Kinna soluvchilar kimlar? Ularni qandaydir marosimlari bor ekan, bo'yniga olish, yangilash degan. Ular folbullarni kichik turimi? Kinna haqida ma'lumot bersangiz. Yozibdilar. Kinnachilar u kinnachilar. Kinnachilar u kinnachilar. Birodarlar, lekin kinnani kelib chiqishi shu kitoblarda bor. Kitoblarda borligi. Tahoratsiz, g'usulsiz. Tahoratsiz, g'usulsiz. Shunaqa odamlarni mo'minni ovqatiga qilgan nazari kirna bo'ladi degan gaplar bor. Kirna degani nagar degani. Nagar. Ana mo'rikonini qasmoqlaydi-ku. Mo'ridan tutun chiqishi munosabati bilan mo'rini qasmoqlaydi, atrofini nagar bosadi. Kirna shunaqa nagar ekan. U betahorat odamni qilgan nazaridan ekan. Aslida o'ziga Qur'on o'qib, tilovat qilib, doim Qur'onni tilovat qilib yurgan odam bunaqa dardga chalinmaydi. Bunaqa dardga, bunaqa kirna kirib qolish degan narsaga faqat Qur'ondan uzoqlashgan odam chalinib qoladi. Bu albatta chalinadi. Shuning uchun bozorlarda ko'pchilikni oldida ovqat yeyishni ma'qullamagan. Ayniqsa masbu' deydi. Masbu' degani vahshiy hayvonlarni oldida ham ovqat yeb bo'lmaydi. Bo'rilarni, tulkilarni, kalxatlarni, qirg'iylarni, shu haligi jonivorni yegisi kelib turishi ham nazari ham zarar berishi mumkin degan ehtimol bor. Endi men bo'yniga olish u bu deyapti. Birodarlar, dinimizda, shariatimizda faqat bitta narsa bo'ynimizga olamiz. Faqat bitta narsani. Allohning farmonini bo'ynimizga olamiz. Boshqa bo'ynimizga oladigan narsa yo'q. Ota-onamizning xizmatini bo'ynimizga olamiz. Oilamizni boqishni, ta'min etishni bo'ynimizga olamiz. Kinnachilarni kinnasini biz bo'ynimizga olmaymiz. O birodarlar, kinna bunaqa o'qituv, to'qituv, bunaqani birodarlar, haqiqatdan gapiring. Haqiqatni ayting. To'g'risini ayting. Qur'on o'qing va salom. Qur'on o'qing va salom. Kecha aytmoqchi bo'ldik, imkon bo'lmay qoldi. Mana shu Surai Jinni tafsirida Ismoil Haqqiyning ruhul bayonlari bo'yicha
yozilayotgan ma'lumotlarni xulosasida bir narsa bor. Mana shu kirna. Xo'p, odam o'qish, jinajina, hammasini masalasida zamirida bir narsa yotadi. Mo'min musulmonni Qur'ondan begona bo'lib qolganligi yotadi. Qur'on o'qitursin, hech bo'lmasa eshitib tursin, unga kirna kirmaydi. Unga balo ham urmaydi. Birodarlar, Qur'ondan qolmaylik. Kirna u bor narsa, lekin bo'yniga olish, u bo'yniga qo'yish unaqa narsalar yo'q bizda. Vallohu alam bisavob. Bu masala juda nozik masala. İnşallah bir o'rni kelganda bu haqida bir ma'lumotlarni aytamiz. Hozir buni iloji yo'q. Shunaqa narsalarni ot bilan uloq chopsa bo'ladimi? Uni tomosha qilsa bo'ladi, albatta bo'ladi. Uloq chopish o'zi erkakning mashqi hisoblanadi. Va birodarlar, bolalarni ko'ring, hammasi telefonni olib uyda o'tiribdi. Ko'chaga haydalmayapmiz bularni. Oldin onalarimiz, buvalarimiz ko'chadan olib kelmasdi bizni. Va birodarlar, ot bilan mashq qilib turgan erkak jiddiy erkak bo'ladi u. U sog'lom erkak bo'ladi u. Ot bilan mashq qilish kerak. Ot chopish mumkin emas, andoq unaqa gaplarni gapirmasin, u mumkin emas u. Ot bu Hazrat payg'ambarimiz chopgan ot u. Ot u Hazrat xalifalarimiz yurgan narsa u. Ulug'lar, azlar hammasi ot mingan, chopgan. Hazrat al-Buxoriy chopgan otni. Hazrat al-Buxoriy mashq qilganlar ot bilan. Kamon otishlar bilan mashq qilganlar. Shuning uchun bu xatodir haligi. Uloq chopish mumkin emas, harom, andoq-mandoq degan gaplarga qo'shilmaymiz, u xato u. Birinchidan harom emas u, u mashq u. Har qanaqa o'yinni shartlari bor. Ibodatdan qo'ymasin, tirikchilikdan qo'ymasin, o'rtada pul manfaat tikilmasin, bir-birini mazaq qilib kulmasin, bir-biriga adovat, dushmanchilik qilmasin. Shuni shartlari bor. Jon birodarlar, shuning uchun ot chopish, uloq chopish uni joizligi u bor, u kitoblarda yozilgan. Shuning uchun unaqa harom, makruh unaqa gaplarga biz qo'shilmaymiz, u xato. Unaqa gaplarni gapirmaslik kerak. Har xil bilard o'ynash harommish, nastolni tennis harommish, mana shunaqa gaplar. Qo'y, uyatmasmi birodarlar? Bu hozir aytib o'tiramiz, butun dunyo osmonga, fazoga sayr qilyapti. Bizda hali u maxsini kiysa bo'ladimi, bu payponni kiysa bo'ladimi? Uyat bo'ladi birodarlar, uyat bo'ladi. Mo'min bo'lib, musulmon bo'lib biz ham ilm o'qiylik. Biz ham ana dunyoni texnologiyalarga aralashaylik. Kinnaga aralashma birodar, dunyoni texnologiyasiga aralash. Nuqul jin ajina. Mana shu jin ajinalar haqida bir og'iz aytib o'taylik. Endi Ramazon kelgani uchun aytib olyapmiz biz ham. Birinchidan, jin ajina mavzusiga aralashgan insoniyatga, jamoatga albatta jinlar keladi. Shuni bilib qo'y birinchi. Shuni yaxshilab bilib ol. Ikkinchidan, bunga aralashib foyda topmaysan. Hech kim topmagan. Bu ikkinchisi. Uchinchidan, men jinlar bilan muloqot qilyapman, men jinlar bilan gaplashaman degan odamni qozi saylab imom o'tkazmaydi, mumkin emas. Guvohligi qabul qilinmaydi. U sal netavroq hisoblanadi u. Nima qilasan, mo'min? Nima qilasan odamlarni chalg'itib, jin ajina deb? Shuning uchun muhtaram azizlar, biz dunyoviy ilm olishga, zamonaviy texnologiyalarni o'rganishga, uning ilmlari bilan shug'ullanishga chaqiramiz. Kinna solish, jinkashlik, bunaqa narsalardan biz qaytaramiz va bunga biz qarshimiz. Iltimos sizlardan, jon birodarlar, bunaqa masalalarni ko'tarmaylik. Bu xatarlik masalalar, bu kerakmas masalalar. Keragini, haqqoniysini o'rganaylik.